abu rayhon Beruni. to'liq ismi abu rayhon muhammad ibn ahmad al beruni Qomusi olim mutafakkir astronom geograf matematik tarixshunos hisoblanadi abu rayhon Beruni 973 yuz yili xorazmning kath shahrida tug'ilib urganchda ta'lim oladi xorazmshoh abul abbos ma'mun ikki saroyda to'plangan olimlar bilan birgalikda ma'mun akademiyasida ijod qilgan xorazm mahmud g'aznaviy tomonidan bosib olingach beruniy va boshqa olimlar bilan birga g'azna shahriga olib ketiladi va umrining oxirigacha shu yerda ijod qiladi beruniy 1048 yili g'aznada vafot etadi beruniy astronomiya geografiya matematika va tarix fanlari bo'yicha 160 dan ortiq asar yozgan uning qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar hindiston mineralogiya geodeziya kabi yirik asarlari shular jumlasidandir u o'zining astronomiyaga oid asarlarida kopernikdan qariyb 5 asr muqaddam yerning quyosh atrofida aylanishi haqidagi fikrini birinchi bo'lib ilgari surdi beruniy yerning dumaloq shaklda ekanligini asoslab berdi u 1029 ta yulduzlarning koordinatalari qayd etilgan yulduzlar jadvalini hamda dunyoning geografik kartasini tuzgan bolaligidan juda idrokli ancha talabchan va bilim olishga ishtiyoqi yuqori bo'lgan o'n sakkiz yoshida beruniy xorazm observatoriyalarida mustaqil ishlar olib borgan yigirma ikki yoshida de, bushtokir degan joyda kuzatish ishlari o'tkazib dastlabki kichik asarlarini xuddi shu yerda yozgan abu rayhon beruniyning umri doimiy sayohat va bir shahardan boshqa shaharga ko'chib yurib tadqiqotlar o'tkazish bilan o'tgan buni beruniy yozgan quyidagi misralardan bilsak bo'ladi biz abul vafo muhammad ibn muhammad al buzjoniy bilan u bag'dodda men esa xorazmda oy tutilishini kuzatish to'g'risida shartlashgan edik biz bu hodisani hijriy uch yuz sakson yettinchi yili birgalikda kuzatdik milodiy to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilga to'g'ri keladi beruniy 998 yuz to'qson sakkizinchi yilda kaspiy dengizining janubiy sharqiy burchagida dengizdan ichkarida de, joylashgan jurjon shahriga ko'chib kelgan jurjonda istiqomat qilgan vaqtida taxminan minginchi yillarda yigirma yetti yoshida qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar nomli birinchi yirik asarini yozib tamomlagan bir ming to'rtinchi yilda beruniy abul abbos mammun chaqirig'iga binoan yana vataniga qaytib kelgan agar beruniyning butun umri davomida qilgan sayohatlarini sarhisob qilsak u janubda hindistonga g'arbda kaspiy dengizi sohili va bag'dod oralig'ida sayohat qilgan ilmiy kuzatishlar o'tkazgan beruniy bir necha tillarni jumladan qadimiy xorazm fors eski turkiy sanskrit arab va yunon tillarini bilgan beruniy xorazmga qaytgach xorazmshoh ma'mun olimlarini birlashtirib ma'mun akademiyasiga asos soladi beruniy geodeziya asarida yozishicha ma'mun akademiyasida ilmiy faoliyat olib borgan paytlarida ixtiyorida turli asboblar jumladan diametri 3 metr keladigan va oraliq minutlarga bo'lingan kvadrant bo'lgan ekan ammo o'sha vaqtlardagi siyosiy vaziyat tufayli ma'mun akademiyasi qisqa muddat faoliyat ko'rsatgan xorazm mahmud g'azanaviy tomonidan bosib olingandan keyin beruniy va bir qator olimlar g'azna shahriga olib ketiladi beruniy tez tez hindistonga sayohat qilgan beruniy hindistonda hindlarning tarixi fani tili hamda madaniyatini o'rganib o'zining mashhur hindiston asarini yozadi mutaxassislarning fikricha ushbu asar hind fani va madaniyatiga qo'yilgan haykal bo'lib mamlakatning haqiqiy ensiklopediyasi hisoblanadi beruniy hindistonda yashagan chog'ida sanskrit tilini o'rgangan beruniyning hindiston asari keng qirrali ilmiy asar bo'lib dunyoning turli tillariga jumladan rus ingliz fransuz tillariga tarjima qilingan ushbu asar hindistonning 9-10 asrdagi ge geografiyasi tarixi aholisining turmushi va madaniyatiga oid nodir manba sifatida o'z ahamiyatini yo'qotmagan bir yilda mahmud g'azanaviy vafot etgandan keyin uning o'g'li ma'sud taxtga o'tirdi ilm fanga katta e'tibor bergan masudning topshirig'iga binoan beruniy o'zining shoh asari astronomiya va geografiya qomusi qonunu masudiyni yozgan sharqshunoslarning fikricha beruniy 150 tacha asar muallifidir ba'zi mutaxassislar esa olim 180 tacha kitob yozgan degan fikrdalar beruniy yerning shar shaklida ekanini ilmiy dalillar bilan isbotlab bergan edi hindiston asarida olimning yozishicha quyosh ko'rinmay qolishining sababi yerning dumaloqligidadir olimning fikricha agar yer dumaloq bo'lmaganda yoz va qishda kun va tun har xil bo'lmas edi yerning shar shaklidan kelib chiqib beruniy amerikani kashf etgan xristofor kalumdan 450 yilcha oldin hindiston asarida yozishicha yerning choragi ma'muradir ma'murani g'arb va sharq tomonidan muhit okeani ya'ni atlantika va tinch o'rab turibdi bu muhit okeani yerning obod qismini dengizlardan narigi tomonidan g'arb va sharqdan ajratib turadi allomaning bu fikrlari 15 asrdan boshlab avj olgan buyuk geografik kashfiyotlarning amalga oshirilishi uchun o'ziga xos poydevor bo'lgan desak xato bo'lmaydi. beruniy sayyoramizning shaklini aniq tasavvurini ham yaratmoqchi bo'lgan olim o'zining geodeziya asarida yozishicha joylar va shaharlar uchun diametri 10 cho'zdim keladigan yarim kurra shar ishladim unda masofaga qarab uzunlik va kengliklarni belgilash mumkin edi beruniy bu shaklni nimadan yasaganini aytmagan ammo globus yasagani aniq bu globus juda katta bo'lgan bo'lish kerak chunki u aytgan 10 cho'zdim taxminan 5 metrlarga teng keladi ta'kidlash kerakki bu sharq olamidagi dastlabki bo'lishi bilan birga eng birinchi reliefli globus ham edi sharq ilm faniga ulkan hissa qo'shgan Beruniyning ilmiy ilmiy merosi yana tadqiqotlari uchun muhim manba bo'lib qolmoqda. Beruniyning ulkan va falsafiy merosi shubhasiz jahon fani va madaniyati xazinasiga qo'shilgan ulkan hissa bo'ldi